Men shuncha yil obyektda ishlab, hali bunaqa holatni ko'rmaganman. Birinchi marta bo'layotgan ish, lekin o'y egasiga qo'yil qolmasdan iloji yo'q. Eng zo'r joyi mana hali o'y bitmagan. Endi biz santexnikasini qilamiz. Bizdan keyin gipsokardonchi отделкачilar tushadi. Bu ustalar ishlab, ustalarga shunaqa sharoit qilyaptilarki, mana xonani ichida unitaz, chashagan o'rnatib, musahab qilishga, tahoratga, tahorat qilgani alohida smestitel, dush smestitellargacha, aristollarni alohida bu xonaga alohida qilib, aristonni qo'yib, suvni isitib, shu ishlagan ustalar ishini tugatgandan keyin cho'milib, ozada bo'lib, kiyimini akkuratni kiyib chiqib ketsin, chang holatda uyiga ketmasin, ko'chada yurmasin degan maqsadda shu sharoitni qilib, shunchalar qilib beryaptilar. Lekin 26 yil men santexnika sohasi bo'yicha ishlagan bo'lsam, lekin birinchi marta bunaqa o'y egasini uchratishim, birinchi marta bunaqa obyektda ishlashim. Shunaqa qurilish qilib, o'y qurayotganlarga maslahatimiz, ustalar uchun shunaqa sharoit qilib, shunaqa e'tibor berib qo'yinglar. Sizlar o'ylagandan-da zo'r chiqadi ishini.